teşekkürler. Assalomu alaykum. Sharxon bilan bo'lib o'tgan o'yindan keyin 2 kungina vaqtimiz bo'ldi. Futbol bilan o'yinimizgacha. Ertangi o'yinga bonuslar uchun tushamiz. Bonuslarning yonida xudo xolisi yuzimiz yorug' bo'lib, faqat g'alaba qozonish uchun tushamiz. Rahbarlar oldida xudo xolisi yorug' yuz bilan qaytamiz va rahbariyatga ishonchini qozonamiz. Xudo xolisi inshaalloh futbolda g'alaba qozonamiz.